Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ala Resulina Muhammedin. Tehle illa ma cealtehu sehlen. Ve ente tec'alul hazne idâ şi'te sehlen bi kudretike ya erhamen rahimin. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Bugün sizler bilen nabattaki sohbetimizle başlayımız. Bugün İslam ümmetinin öz manbalarını tekşiriş, tushunish yo'lida qilgan katta ishlaridan biri, usulga aloqador bir mavzuni qisqacha muxtasar shaklda gaplashamiz. Qisqaroq deganim, mavzu juda katta, usuli fiqh, usul ilmiga oid fan ancha ijtihod talab qiladi, ancha vaqt, zihin va qobiliyat talab qiladi. U fiqhda peshqadam bo'lish, mohir bo'lish hammaga nasib qilmaydi. Nabi sallallohu alayhi vasallamdan Imom Buxoriy va Muslimlar rivoyat qilgan hadisda Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan Payg'ambar alayhi salatu vasallam aytadilarki, "Man yuridillahu bihi khayran yufaqqihu fid-din." Man yuridillahu bihi khayran yufaqqihu fid-din. Allah kimge yaxshilikni iroda qilsa, uni fiqhda dinda faqih qilib qo'yadi. Dinda olim qilib qo'yadi, dinni ko'p gapiradigan qilib qo'yadi emas. Dinni faqih qilib qo'yadi. Faqih nima u? Faqihning lug'ati ko'p. Abu Hanifa rahimahulloh faqih fiqhni ta'riflaganda zarar nima, foyda nimani ajratadigan odam deganlar. Zarar nima, foyda nimani ajrata olish fiqh hisoblanadi. O'zi odatda zarar foydani ajratish har bir insonning aqliy samarasi. Aql zarar foydani ajrata oladi, lekin zararning zararlirog'ini, foydaning foydalirog'ini ajrata bilish fiqh hisoblanadi. Bu hammani qo'ldan kelmaydi. Zararning zararrog'i bor, foydaning yanada foydalirog'i bor. Ularni ajrata bilish uchun fiqh lozim bo'ladi. Yana ikki sahihda kelgan rivoyat, Muvattoda ham bo'lsa bor edi vallohu alam. Abu Mas'uddan rivoyat. Aytadilarki, sahobalar so'radi payg'ambar alayhi salatu vasallamdan, odamlarning eng yaxshisi kim? Eng yaxshi odam kim? Deganda Peygamber aleyhi salatu vesselam atqahum dediler. Takvadarı dediler. En takvadarı en yakısı dediler. Sahabeler yok onu soramayız deyişti. Onu soramayız degende onda Yusuf dediler. Yusuf. Nime geldiyse peygamberinin oğlu, peygamberinin ciyeni, babası peygamber, babasının babası peygamber Yusuf aleyhisselam. Uni ham so'ramayapmiz deyishdi. Boshqa narsani so'rayapmiz. Odamlar ichida eng afzali qaysi deganda, ha, ma'adinil arabni so'rayapsizlarmi? Ya'ni arablar to'g'risidami gap? Deganda, ha, deganda payg'ambar alayhi salatu vasallam aytdilarki, kim jahiliyatda yaxshi bo'lgan bo'lsa, islomda ham o'sha yaxshi dedilar. Xiyarukum fil jahiliyya خيركم في الإسلام إذا فقهه dediler. Ana shu joyda faqih fiqh haqida gapirdilar. Jahiliyatda yaxshiliklar, jahiliyat paytida yaxshi bo'lgan odamlar, tabiatan yaxshi odamlar islomda ham yaxshi bo'ladi. Qachon? Faqih bo'lsa, dinni tushunsa. Fiqh islomning madori hisoblanadi. Madori Qur'onni bilish ilmni asli, hadisni bilish ilmni asli. Lekin Qur'on va hadisni bilgandan keyin Qur'on va hadisdan mafhum tushunchani chiqarib olish nima? Islomning madori. Islom shu bugunga qadar, mana shunga bugunga qadar oyoqda mustahkam ideologiya sifatida o'zining qarshisidagi har qanday nazariyotni belini sindirib kelishligidagi asos fiqh. Yana bu gapning ziddini tushunadigan bo'lsak,
İslam'ın şu bugünge kadar içide muamma, Müslümanlarga teşviş, İslam ümmetinin başıge katta fitnelerinin yoğulışligidagi asosiy sebep fikhten çekiniş. Fikh şuna kangi cazibeli fan ki, fikh şuna kangi muhum meydan ki, o meydanını egellemeginimizce İslam'ımızın biz himayesini ya ki İslam'ımızın küçünü, kuvvetini görmeyiz. Dastlab çıkan Hazreti Ali radıyallahu anhu'ya karşı kural kotarıp, baş kotargan adamlarının mefhumida fikh yok idi. Çünçesi yok idi ularını. Yani dinini doğru düşünmegen adamlarıydı. Din hakkıdaki, ayet hakkıdaki manalardan İslam'ın hakikatini anglab yetmegen idi. Dastlab şu buldu. Ular ki düşündürülgen de düşüngeni tavba kıldı, düşünmegeni yani özünü yolda devam etti. İslam'da ihtilaflarını keltirip çıkaradıgenlerse, yani taassup ihtilaflarını, yani ihtilaflarının memduhu var, yani mahtalgeni var, medih etilgeni var. Hiç bitti adam, Abu Hanife'ye ben taklit kılaman degende, Kur'an sünnetini taşavalıp fakat Abu Hanife'ne aitkenini kılaman demeydi. Bu taassup bu. Şahsga taassup, mezhabga taassup, bunu İslam hiç kaçan aklamagan. İlla Abu Hanife rahimahullah usul fikh borasida peşkadam ekanligini tan olganimiz uchun biz tushunib yetmagan nuqtalarni u kishi tushungani uchun u kishining madrasasiga ergashamiz. Madrasaga ergasharkanmiz aytamizki bu madrasa Rasulullohning madrasalaridan suv ichgan madrasa deymiz. O'sha taassub o'zini tarafini qattiq ushlab olish boshqalarning haqiqatini inkor qilish oqibatida islom ummatidan o'sha zaif vaziyatdan chiqishlikning yo'li yana nima ekan? Fiqh, boshqa yo'l yo'q. Payg'ambar alayhissalotu vasallamdan mutawatir hadis bor. Yuqorida o'sha hadisning bosh qismini aytdik. Nima dedilar? Man yuridillahu bihi khayron yufaqihu fid-din dedilar. Kim Alloh taolo kimga yaxshilikni iroda qilsa, uni dinda faqih qilib qo'yadi dedilar. Dinda faqih qilib qo'yadi. Hadisning davomida nima deganlar? Va ana qosim wallohu yoti deganlar. Men taqsim qilaman, Alloh beradi deganlar. Beruvchi Alloh. Taqsim men qilaman, beruvchi Alloh. Hadisning davomida lan tazalu min ummati ta'ifatun zahirina alal haq la yadurruhum man khalafahum. Fiqh haqida mavzu kelib, Alloh kimni yaxshilikni iroda qilsa fiqh faqih qilib qo'yadi deb, fiqhni ilmni taqsimlovchi manman deb davomida bir jamoa bor deyaptilar. Mavzuning siyoqi o'sha jamoa haqida. U jamoa demak fiqhda peshqadam odamlar aslida. Fiqh deganda biz tahoratni farzlarini biladigan odam demayapmiz. Dinni tushunadigan odam. Dinni aslini biladigan odam. Abu Hanifa rahimahullohning ta'rifiga ko'ra zararning zararlirog'i nima? Ajratadigan odam. Foydaning foydalirog'ini topadigan odam. U kam bo'ladi u. U hammaga nasib qilmaydi u va u ko'p bo'lishligi ham talab qilinmaydi. Kamchilik bo'ladi bular va bular bir jamoa bo'ladi. Qiyomatga qadar bu jamoa to'xtamaydi. Bu jamoa paydo yeryüzüde daim kayyum bo'ladi. Zahirine bittesi ko'rinish manası da de, lekin asıl manası galib bitti. Galib halde ketishadi. Liyuzhirahu ala dini kulli. Kur'an-ı Kerim'de başka dillerini hammasidan İslam Allah Ta'ala'nın iradesi bilan galib bo'ladi. Bu cemaa galib halde kıyametgacha devam etadi. Nima mavzu, nima tushuncha var? İslam ümmetinin içinde bir cemaa galip devam etedi degeni, demek İslam ümmetine hücum tohtemeydi degeni. Ceng tohtemeydi degeni. Meydan cengden hali bolmeydi degeni. Hak o fikri bulsun, hak siyasi bulsun, ceng tohtemeydi. Lekin galip yegane cemaa var. O kaysi? Ahl-ı sünne vel cemaa. Ahl-ı sünne vel cemaa'nın aslı sıfatını meyken fiqh. Fiqh degen de İslam'ı doğru düşünüş. Doğru düşünüş. Bu hadis mutawatir. La yadurruhum men khalafahum. Bu cemaaga muhaliflerinin zararı değil miydi? Yani kim uşa
Ahl-i Sunna vel cemaage karşı çıksa Ahl-i Sunna onlardan yengilmeydi. Yani bir rivayeti var. La yadurruhum men hazalahum deganlar. Ularni tashab qo'yganlar ham ularga zarar bermaydi. Ba'zida ko'rasiz maydonga kamchilik turadi maydonda. Lekin bu yoqdagilar ana ketdi, mana ketdi, shu chiqmasa bo'lardi deydi-yu, o'tiraveradi. Bu yoqda maslahat berib yoki o'zini chekkaroqqa tortib turgan odamni boshiga boshqa musibat keladi. Din, shariat yo'lidagi imtihonlardan qochgani uchun dunyodagi arzimas narsa bilan imtihonlantiradi Alloh taolo uni. Va ajrni u maydondagi islom xizmatidagi ajrchalik ola olmaydi. O'shaning uchun la yadurruhum man hazalahum tariqasi shu. Hazala degani tashab qo'ydi degani. Yordam ham bergani yo'q dedi degani. Maslahatchi ham bo'lgani yo'q, yonida ham turgani yo'q, lekin o'shani unga zarar tegmaydi. U baribir g'olib bo'laveradi. Fiqhni o'sha g'olibligiga dalil bu. Endi kechagi suhbatda ham shuni gapirdim, takror bo'lsa zarari yo'q. Jonli efirga ketmadi kechagisida. Yevropaning kuchi bugungi kunda iqtisodiy ma'noda, siyosiy harakatlari, ijtimoiy masalalar, tijoriy masalalar mavzularida Yevropaning kuchi, quvvati qachondan boshladi? 2 asr bo'lib bo'lmadi. To'g'rimi? 2 asr bo'lib bo'lgani yo'q. Yevropaning yoki Amerikaning kuchi, quvvati uni ishlab chiqarishda emas, tijoriy quvvatida emas, askariy quvvatida emas. Yevropaning quvvati fiqhida. Fiqh deganda qonunchiligida. Qonunchiligida, qonuniy asoslar amalda ishlayotganligida. O'sha qonunlarni to'g'ri ta'sis qilib, odamlar ichida to'g'ri tatbiq qila olganligida. 2 asr bo'lgani yo'q bu qonunlarni, bu asoslarni ishlab chiqqanlariga. 2 asr bo'lgani yo'q. Louis Sadio degan odam bor. Louis Sadio, fransuz huquqshunos adiblardan. Louis Sadio aytadiki, Napoleon 1-chi Bonaparte hamma qonun qoidalarini Bonaparte qonun ijro qilgan odamlardan. Bonaparte katta bitta tashkilot qurgan odam. Tashkilotni boshqarish uchun nima kerak? Qonun kerak. Qonunni oti bizni islomiy istilohimizda huquq deyiladi. İslam huquqi deyiladi. Ya'ni fiqh. Fiqh qonun qoidalari. Napoleon Bonaparte, Louis Sadio aytibdi. Napoleon Bonaparte o'zini boshqaruv sistemalarini islom fiqhidan olgan dedi. Molikiy mazhabini matndan oldi. Halilni muxtasaradan oldi. Halilning muxtasaraning sharhi Dardirning sharhidan oldi degan. Louis Sadio sharqshunos olim, arabshunos olim. O'rganib chiqib, qarab solishtirsa oldi. Hatto fransuzcha copy past degan narsa bor-a? Biz hozir kompyuterda ishlatamiz. Copy past qildi degan. Shunda Molikiy mazhabidan kopirovat qilgan, bu yoqqa stavit qilgan. Undan ko'chirib olgan, bu yoqqa qo'ygan. O'zgartirmagan hatto. Napoleon Bonaparte'nin kanun kaideleri. Ve şehide şehidun min ahlihi. Bunu biz Müslümanlar bilemiz de. Lekin bunu biz Fransız kanunçiliği Müslümanlardan agen demeyimiz. Özlere eti yaptı. Özlere güvahlık veri yaptı. Kitaplarda turuptu. Kitaplarda turuptu. Germaniyanın usuli, konstitüsyon, yok ki icra, qonunchiliginin usuli hidoyadan olingan. Burhonda Marg'inoniyning hidoya asardan olingan. Ularni bu quvvatga ushlab turgan narsasi qonunchiligi. Hech qachon askariy quvvatni o'zi bilan davlat kuchli bo'la olmaydi. To'g'ri, u ham muhimda, lekin askariy quvvatingiz bo'lsa-da qonunga amal qilmasa. To'g'ri, nima bo'ladi? Askeri kuvvet başınızda bela boladı. Doğru mu? Kanunçilik, usulü hukuk devletini kuvvetli kıladı. Amir Timur'un gapı var. Amir Timur'un gapı var.
kuç adalette de gene, kuç adalette. Bu asla Hazreti Umar'ın yapıları, radıyallahu anh. En yani ilgar azatlık kullikte de gene. Amur Timur'ın yapı bu. Azatlık kullikte de gene. Bu ne de gene? Bu ne de gene? Hakiki azat bugün adam kanunlarına amel kılış gereği de gene. Kanunga amal qilmagan odam u nafsi havosiga qul bo'ladi. Mana shu mafhum, mana shu tushuncha Yevropaga yetib kelganligiga 2 asr bo'ldi. Yevropaning 2 asrgacha bo'lgan hayoti havas qilarli emas. Havas qilarli emas. O'rta asrlarda bizning islom ummati kichkinagina Xims degan shahrida 900 ta hammomi bo'lgan. Yevropaning, Yevropaning Versal degan dunyoga ibrat sifatida havas qilib ko'rsatadigan saroyida hojatxona bo'lmagan. Farqni qarang. Bugun endi bizning asoslarimizdan olib, kopiya qilib, o'zlariga past qilib, bugun biz kuchlimiz deyotganlarni tagini o'rgansangiz, bizni fiqhimizdan oldi ular. Bizni kuchimizni, quvvatimizni singan joyi fiqhimiz yo'qoldi. Hozir bizdagi konstitutsion qonun qoidalar Fransiyadan ko'piya past. Vaholanki Fransiya aylanib kelib bizdan ko'piya past qilgan. Buni biz uni tarjima qilib o'zimizga olyapmiz. Tamam, shunga ishlasa, islom huquqlariga asoslangan bo'lsa, uni samarasini ko'ramiz-da. Men kecha ham shu misolni keltirdim. Bizda shu narsa o'zimizni, o'zligimizni to'g'ri tushunib yetmasligimizni yutquzuqlaridan, achchiq natijalardan biri shu bo'lyapti. Reklama ketyapti, yani uy qurilish masalasi bo'yicha reklama ketyapti-da, reklamaning nomini qarang. Siz yaxshi uylarga ega bo'lasiz, sizga Alfraganus firmasi uylar taqdim qiladi deyapti. Uyi firmaning nomi nima ekan? Alfraganus. Alfraganus. U kim o'zi? Farg'oniy. Nimaga Farg'oniy Fransiyaga borib Alfragan bo'lib qoladi-da, bizga kelib u yana qaytadan Alfragan bo'lib ishlaydi. Farg'oniy deb qo'ysa nima qiladi shuni? Alfraganus. Xuddi shunaqa bo'lyapti. Asllar bizda edi. Asrlar mobaynida kuch quvvat mana shu asllar asosiga qurilgan edi. Bu asllardan mahrum bo'ldik. O'zimiz zoya qildik uni. Biz zoya qilgan narsani o'zi yuvinishni bilmaydigan jamiyatlar ko'chirib oldi va bugungi kunda ularning kuchi quvvatini ko'rib turibsiz. Biz yana o'zimizni, fiqhimizni qayta jonlantirmagunimizcha ota-bobolarimizdan faxrlanib yurishdan boshqa narsaga yaramaymiz. Yaramaymiz. Ichimizdan ixtilof chiqaveradi. Chiqaveradi ixtilof. Oddiy oyatni o'qib olib aynalloh fissamo deb janjal qilishdan boshqa narsaga o'ta olmaymiz. Ular qasddan bizga kiritilyapti. Yevropa pul tikyapti aynalloh degan savol beradiganlarga. Ular iloji boricha bizni o'zimizni qaytadan fiqhimizni jonlantirishligimizni xohlamaydi. Xohlamaydi, kerak emas ularga. Ular qarshisida muxolifni xohlamaydi. Ular yagona gegemon davlat, gegemon kuch bo'lishni xohlaydi. Biz uxlab yotibmiz. Uyg'onishligimizni xohlashmaydi. Bizga o'sha aynallohchilar, fissamochilar paypoqqa maqs tortish masalasidan boshqa masalani ko'tarmaydiganlar zarur, ularga zarur. Bizni ichimizda shunaqa tarqatadiganlar. Biz ana shu bolalarga tushuntirishimiz kerak. Ko'zingni och. Biz asrlar mobaynida qanaqa millat edik? Sen paypoqqa maqs tortib yuribsan. Qanaqa millat edik biz? Shuni tortishib yuribsan. Fiqhni bilmaysan, fiqhni tushunmaysan va qilayotgan ishing bizga muxolif bo'lgan taraflarni xizmat xolos, boshqa xizmati yo'q. Minglagan pul saplashyapti bunga, milliardlagan pul saplashyapti. Ana aynalloh savolini beradigan tashkilotlarni chiqarish uchun milliard pul saplanyapti. Nimaga? Qaytadan islom ummati o'zining asliyatida ko'rinmasin. Fuqaholar mana shu ishlarni qilishdi. Usullar. Imom Shofiyning usul qoidalari. Barcha qonunchilikning asosi bo'lgan. Qonunchilik
İslam ümmetini davrida başlangan. Peygamber aleyhissalatu vesselamni oxirgi 10 yillik hayatları. Qaysi hayat? Medine davri. Medine davri qanaqa davr? Asosan fiqhni shakllantirilgan davr. Fiqhning shamoyilini chizgan davr Medine davr. 10 yilda Peygamber aleyhissalatu vesselam ilohiy yordam bilan fiqhni şamayilini bizge korsattılar. Şeklini korsattılar. Mene şu fikh. İslam'ın düşüncesi şu dediler. Keyin 3 asırgı ötmezden mene şu 10 yıllık medreseni tamamıyla İslam ümmeti yerleştirdi. Coylaştırdı. İslam ümmetinin küçük kuvveti 3 asırda namayan buldu. Lekin yani mene şu 3 asırının siyasi cihatıge karasanız fakat topalan cencel birbirine katıl, birbirini kan tokuşge siyasi manada battı. Lekin oşa ağır yok atışlar İslam ümmetinin ulemalarını kliyetken işiden toxtatıp koygeni yok. Toxtatıp koygeni yok. İslam ümmetinin bugünge kadar kliyetken hizmetini en katta sebepçileri, asasçıları oşa üçte asırda şekillendi. Tört mezhab şu üçte asırda şekillendi. Tört mezhabni akide formulirovkası 3'te asırda şekillendi. Uşa formulirovkanı özüden keyinge şagirdler tasnif kıldı, madrasa kıldı ve keyinge avlatke yetkazdı. Mana şu asas İslam ümmetini birleşişliğini tamilledi. Bir halda kayıtıp yetip gelişini tamilledi. Mezhepler şunu için muhum değildi. Şunu için zaruri cihattan vacip dedi. Kur'an'da, sünnette, mezhabge ergeçtigen ayet yok da, zarurat yüzesinden İslam ümmetinin ittihadı, birliği için mezhab zarur deyişti. Zaruratan vacip deyişti. Aslan vacip var, zaruratan vacip var. Doğru mu? Kur'an'ı okup düşünüş bizge aslan vacip. Lekin Kur'an'ı düşünüp okup düşünüşligimizge sabab bulu için nahu sarf, zaruratan vacip. Doğru mu? Nahunu okuş bizge vacip miyiz? Lekin Kur'an'ı düşünüş vacip midir? Uşa vacip ki yetekilav için nahu bizge vacip oladı. Mezheplerge ergeçlik vacip degen gapni zaruratının düşünmeydi köpçülük. Kayırda var sahabala mezhepge ergeçken mi? Niye? Ne doğru saval bu? Bu dahrilerini Allah hamma narsani yaratgan bulsa Allah'ını kim yaratgan degenge okşagen mantıksız savalı bu. Üslubu bu. Üslub şunaka, bu savallı biri yetkilerin dahri demeyip ben, üslubu dahriçe. Adatta bu savallı İslam muhalifleri bizni çalgıtış uçun, bana şunakangi beymantık narsalarda vaktimizi, hayatımızı utkazış uçun taşıgan savall. Sahabalar kaysı mezhapta bugün. Onamını ben tukkanman degen gap bilen bir kıl bu. Kanaka kılıp sen onayını tukasan. Kanaka kılıp. Noto'ru savol bu. Sahabelerini fikhi meselelerde türlü karaşlarge borgalları malum. Ve bunlar türlü karaşlarda öz iştihatlarını ortaya koygalligi malum. Mezhepler ne için zarur? Ne için zarur? İslam ümmetini birliğini himaye kılış için zarur. Eğer törtte mezhepini biz zarureten vacip ekenligini tan almasak bugün başka mezhepler şekillene başlaydı. Yani mezhepler şekillenedi. Yeryüzü de 1,5 milyard, 2 milyard adam bulsa 2 milyard mezhep çıkadı. Kanaka birleştiremiz ki? Ne oldu ki? Din komiydi. Din komiydi. Hamba haklagendi yapırışı başlaydı. Kur'an-ı Kerim'de, ben bir de misal geldim. Üsülden bir misal. Metin. İslam ümmetinin metinleri ne? Kur'an ve sünnet hadis. Bunlar sözden ibaret. Sözünün düşüncesi, sözünün düşüncesi. Ya ki mantuku da buladı. Ya ki mantuku da buladı. Ya ki mefhumu da buladı. Ya ki zaruriyeti de yani takdiri de buladı. Bir sözünü aytasız, Kur'an'dan bir ayetini okuyayım ben. Şu ayetke göre mantukudan ne mana çıkadı? Mefhumudan ne mana çıkadı? Zaruratıdan ne mana çıkadı? Bunu
ilmiy asosda usulini qo'ymasangiz, Qur'ondan xohlagan ma'nosini chiqarishni boshlaydi. Misol uchun Alloh taolo aytadiki, a'udhu billahi minashaytonir rojim va aqimus solata. Nima degani? Namozni qoyim qilinglar. Buni mantuqidan nima chiqadi? Namozni o'qishlik chiqadi. Namozni o'qishimiz kerak. Mantuqi degani lafzi zohiriy ma'nosidan shu chiqadi. Namozni qoyim qilinglar. Namozni o'qishligimiz chiqadi ma'nosida. To'g'ri ma'noda. Buni mafhumidan nima chiqadi desa, mafhumidan aqim aqimu amr. Al-amru tufidul wujub. Aqimu kalimasidan namozning farzligi mafhumi chiqadi. Biz namozni farzligini aqimudan chiqaramaymiz mantuqidan. To'g'rimi? Zohiriga qarasangiz namoz farz degan gap yo'q. Namozni o'qinglar degan buyruq bor. Mantuqidan namozni o'qishligini tushunamiz. Mafhumidan namoz o'qish farzligini tushunamiz. Mafhumning muxolifasidan, mafhumda muxolifa ham bor. Mafhumning muxolifasidan namozni tark qilishlik haromligini tushunamiz. To'g'rimi? Endi roza tutishlik haqida oyatda Alloh taolo nima deydi? Va in kuntum maridon aw ala safarin fa iddatum min ayyamin ukhra. Nima degani? Agar safarda bo'lsangiz, kasal bo'lsangiz, bas iddatum min ayyamin ukhra. Boshqa kunlarda idda sanog'ini qilasiz. Buni mantuqida keyin sanab qo'yasiz degan tushuncha bor. Mafhumida ham keyin sanab qo'yish bor. Bu yerda taqdir qilingan zaruriy kalima bor. Taqdir qilingan zaruriy kalima nima? Keyin roza tutib berasiz degan kalima yashiringan. Oyatda yo'q u. Keyin roza tutib berasiz degan oyatda yo'q. Fa iddatun min ayyamin ukhra bor. Boshqa kunlarda uni iddasini sanab qo'yasiz degan. Bu zaruratga misol. Endi mantuqda mafhumu muvofaqa degan narsa bor. Mafhumu muvofaqa bor. Aynan mafhumga muvofiq bo'lgan narsa bor. Alloh taolo Qur'oni Karimda nima dedi? Va la taqul lahumo uffin dedi. Ha? Va la taqul lahumo uffin. Ota-onaga uff dema dedi. Uff deyishlik nima ekan? Harom. Mantuqdan uff demaslik kelib chiqadi. Mafhumdan uf deyishlik haromligi kelib chiqadi. Endi mafhumning muvofaqasidan ufdan ko'ra yuqoriyapti. Uf dema deyapti. Ota-onaga uf demagin deyapti. Endi Qur'oni Karimda mana bu usulni, qoidani, lafzlarning mafhumini, muvofaqasini, muxolafasini bilmagan odam ertaga ota-onaga uf demagin degan ursang bo'laveradi bemalol deb ma'no aytsa kim to'xtatadi buni? Kim qo'lidan ushlaydi buni? Kim bunga tushuntiradi? Oyat dalil qilyapman deydi. Hadis dalil qilyapman deydi sizga. Va la ta'kulu amvalal yatama zulman. Yetimlarning molini zulman yemanglar deydi Alloh taolo. Mantuqdan nima kelib chiqdi? Yetimning molini yemaslik kerakligi kelib chiqdi. Mafhumdanchi. Faqat yeyishlik harom bo'ladimi? Faqat yeyishlik harom. Ko'ynagini olib ketsak, uyini o'zlashtirib olsak, minib turgan mashinasini olib qo'ysak bo'laveradimi? Agar usulga, qoidaga, fiqhga murojaat qilmasak, bolani narsasini yemasak bo'ldi, uni kiyimlarini olib qo'ysak bo'laveradi degan mafhumni chiqaradigan odamlarni qanday to'xtatamiz? Nima deymiz unga? Qanaqa tushuntiramiz endi unga? Bu islom seni mafhumingga qurilmagan, islomning usulini ishlab chiqqan ulamolarning mafhumi bizga xizmat qiladi. Demasak, buni qabul qilmasak, kelishmasak, nima bo'ladi oqibat? Yetimlarning molini yemanglar deganda o'sha mafhumu muvofaqani ikki turi bor. Birinchisi o'ziga barobar bo'lgan narsalarga ishora qiladi. Va la taqullohuma uffin kalimasi ota-onaga nisbatan ishlatilishi mumkin bo'lgan zajirni eng qisqa varianti u.
Uf. Man qilinyapti mi? Demek onun yukarısı ertekünde man qilinadi degani. Mafhumdan chiqayotgan narsani qarang. Mafhumu muvofaqa. Ufni man qildi mi? Demek onu so'kish, urish, unga boshqa zajrlar qilish va qadra avlo harom hisoblanadi. Endi o'zining barobariga ham ishora qiladi. Yetimning molini yemanglar degani uni yeyish, o'zlashtirish, tortib olish, boshqa hammasini kirgizaveradi. Bir xil bular. O'zidan pastiga dalolat qilmaydi, o'zini tengiga yoki yuqorisiga dalolat qiladi. Bu usullar hadisda bormidi? Yo'q edi. Bu qoidalar Qur'onda bizga ochiq oydin sarohatan kelganmidi? Yo'q edi. Bu xizmatni kim qildi? Fuqaholar qildi, imomlar qildi. Bugun dinni o'yin qilayotganlar demak kim? O mazhab bo'laveradi Qur'ondan sunnatdan to'g'ridan to'g'ri olaveramiz deganlar o'yin qilmayotgan bo'lsa kim o'yin qilyapti bo'lmasa? Kim dinni o'yin qilyapti? Kim dinni monopoliya qilyapti? O'zini mafhumini butun boshli islom ummatining quvvatiga qarshi qo'yyapti. O'zini kuydiradi-da, lekin islom ummati uning kuyishligidan manfaatdor emas. Ulamolar ularga achinishlikdan gapiradi. Din haqida faqat men gapiraman, sen hammang uxlading demaydi. Qaniydi chiqib fiqdan bitta odam hammaga qanoat hosil qiladigan gapni gapirsa-da hamma chekinsa. Qaniydi hech kim xohlamaydi din mas'uliyatini zimmasiga olish, qiyomatda og'ir savol javobga qolib ketishni. Qaniydi sahobalar bitta savolni 20 ta 30 tagacha bir-birlariga oshirishardi. Undan sonra qilishardi. Hech kim oldinga jur'at qilib chiqmasdi. Hazrat Umar radhiyallohu anhu ga mavquf hadis bor, mavquf ajra'ukum alannar ajra'ukum alal futya ajra'ukum alannar deganlar. Fatvoga jur'atligilar jahannamga jur'atligilardir. Demak, qisqa hodisani ko'rsatdik. Men yaqinda sizlar eshitgan bo'lsangiz kerak. Qozog'istonda bitta odam chiqdi. O'zini payg'ambarman dedi, sal tomib ketgan to'poyroq odam shekilli, lekin Qur'ondan dalil qilyapti. Aytayaptiki, cho'chqaning go'shti halol deyapti. Nimaga desa, chunki cho'chqaning yog'ini halol deyapti. Cho'chqaning yog'i halol deyapti. Nimaga desa, chunki deyapti, Qur'onda cho'chqaning go'shtini harom degan. Ha? Lahmal xinzir degan. Bu men aytayotgan narsa ehtimoliy narsa emas, voqealikda bo'lishi mumkin bo'lgan narsa va bo'lganini tajribasi hayotda ko'rib turibmiz. Cho'chqaningmush yog'i halol deyapti. Nimaga? Qur'onda Alloh taolo go'shini harom degan, lahm degan. Ha, demak bu yog'iga ijozat beradi deyapti. Demak, islomning quvvatiga asos bo'lgan madrasaga birlashish kerak. Va bu madrasaga qarshi chiqib, Qur'ondan sunnatdan to'g'ridan to'g'ri olaveraman degan jozibali gapni juda katta insonlar gapirishi kerak bo'lgan gapni va bu gapga javob berishlikka kuchi yetmaydigan odamlarni to'xtatishimiz kerak. Bu gap to'g'ri-da, kuching yetmaydi seni. Men ringga chiqib olib, jahon chempionlariga katta gapni gapirib qo'ysam. Gapim katta, duxt baland, bu gapni hamma ham gapira olaydi. Lekin kaltak yegandan keyin gapimga javob bera olmay qolsam to'g'ri bo'ladimi? Bo'lmaydi. O'sha gapni jahon chempionlari gapirsa, ularga yarashadi. Chunki u shug'ullangan, hayotini shunga sarflagan, tamomiy professional shaklda shug'ullangan, u bu gapni gapiradi va orqasidan javob beradi. Qur'on va hadisdan to'g'ridan to'g'ri olamiz, to'g'riga. Professionallarni gapi, lekin javob bera olasanmi? Javob bera oladimi? Qur'oni Karimdan bir oyatni o'qiymiz. Namozni necha rakatligini chiqarib bera olmaydi Qur'ondan. Hadisdan ham chiqarib bera olmaydi. Chunki hamma hadislarni yig'ib kelsangiz, turli xil rivoyatlar bor. Qaysi birini quvvatlaydi? Kim qaysindan mafhum oladi? Qaysinisi mafhumi muxolifa? Qaysinisi muvofaqa? Dalolatin nas usulda bora? Dalolatin nas bor? İşaretin nas bor? İqtidaun nas bor? Yukarıdaki gapni boshqacha ko'rinishi bu. Ha, nasning dalolati. Nimaga dalolat qilyapti? Nasning, nas matnida
İşaretin nes? Bu metin nemege işaret kılıyordu? Yukarıda akim-i salatı da namazını okuşki dalalatı var. İşaresi de namazının farzlığı var. İktida'un nes? Degene kaderde takdirde bir narsa var. Kaderge bir narsa koymasanız mana çıkmaydı. Mesela bugün kümde ihtilaflardan bittesine misal kılaydık. Bugün ne diyordu? Bir cemaat çıkıp Allah Osman'da diyordu da bunu Kur'an'dan delil kılıyordu. Ne diyordu? A amintum man fis sema diyordu. A amintum man fis sema. Osman'daki zattan amanda mesler an yaksife bikumul ard sizlerini yerge yutturu varışlı giden amanda mesler diyordu. Osman'daki zat a amintum man fis sema degendeki men kim? Şunu Allah diyordu ular. Ve bu Allah degen düşüncelerini başka her kanday düşüncelerden galip sana şey yaptı. Kogen hemen hatada sen diyordu. Bitti bizdeki doğru diyordu. Ve ayet yaptı ki biz ne? Tokta bu amintum men fissemedegi Osmandaki zat degende emri, hükmü, kudreti, feriştelere Osmandaki zat degen mananı bizden ayet yapmaz desek ya sizler ki hata diyordu. Miniki doğru diyordu. Değil mi? Çünkü sizler tavil kılıyordular diyordu. Sen tavil mi yapsan mı? A amintum men fis semadegi a amintum men zatuhu degen gap yok. Allah zatı bilen Osman'da turuptu degen gap yok. Uyam takdir kılıyordu. Uyam takdir kılıyordu. Şu ayetinin tekide uhan bir narsanı tıkıştırıyordu. Yani ben için mafhum diyordu. Şimdi iştihat iştihat bilen batıl kılınmıyordu. Siz bir narsani ijtihod qilsangiz asosga ko'ra, men bir narsani ijtihod qilsam, meniki 100% to'g'ri, seniki 100% xato deb bo'lmaydi. Nimaga? Ijtihodga qarshi ijtihod. Qani edi oyat bilan, hadis bilan meni ijtihodimni sindirsangiz, eyvalloh, boshim ustiga. Lekin sizda ham ijtihod bor. Siz ham amintum man fis sama deganda zotuhu deyapsiz. Zoti osmonda bo'lgan zot deyapsiz. Men nima deyapman? Amruhu deyapman. Amri osmonda bo'lgan. Kudratuhu, kudreti osmondan keladigan. Farishtalari, maloikalari osmonda bo'lgan zot deyapman. Ikkala taqdir bir xil. Kuchi ham bir xil, tushunchasi ham bir xil, imkoni ham bir xil. Lekin oyatning siyoqiga qarasangiz, oyatning siyoqida biz taqdir qilayotgan narsa ma'noga muvofiqroq bo'ladi. Isbotlab bera olamiz buni. Qanday qilib? Bu oyatda Alloh taolo Makka mushriklariga nimani xitob qilyapti? A amintum degende amanda mesiler deyipti, doğru mu? Yani korktu deyipti. Mekke müşrikleri, Mekke müşrikleri Allah subhanahu ve ta'ala'nı mevcutligini inkar kımasdı. Doğru mu? Bar deydi. Men halaka samavati vel ard la yekulunna Allah. Kim yaratgan yer köklerini? Allah deyişerdi. Ve osmondagi Allah deyirdi ular. Ular Allah'ını zatı bilen osmonda deyirdi. Butlarni ularni ruhidan bizga vasila deyishardi. Osmonda Allohning zoti osmonda bo'lgan, Allohdan uni borligini bilgan odam nimaga qo'rqadi? Nimadan qo'rqadi? Biladi osmondagi Alloh deydi agar tushuncha shunaqa bo'lsa, to'g'rimi? Lekin amri, qudrati, azobi osmondan keladigan zotdan qo'rq desa oyatga muvofiq bo'ladimi? Zatını osmonda deb e'tiqod qilib yurardi mushriklar. Yana shuni qaytarib undan qo'rqmaysanmi desa, u ma'no yo'q. Chiqmaydi ma'no. Lekin amri osmondan keladigan uzoq bo'lgani yo'q edi. Uzoq bo'lgani yo'q edi Makka mukarramaga fil voqiyasi. Fil kelganda ularga tosh qayerdan yog'ildi? Osmondan yog'ildi. Balo, to'fon qayerdan keldi? Osmondan keldi. Lut alayhissalomning qavmiga qayerdan azob keldi? Osmondan keldi. Ha, qo'rqitishlik uchun oyatning siyoqi o'sha joyda man fis sama a amintum man fis sama hukmuhu zatuhu malaikatuhu deyishlikka muvofiq keladi. Va huwa ma'akum aynama kuntum. Alloh sizler bilen birge, kayda bulsengiler ham. Zatı bilen mi?
Mana oyatdan nima mafhum chiqara olamiz? Va huwa ma'akum deyapti Alloh taolo. O'zini aytayapti, Alloh sizlar bilan birga aynama kuntum. Qayerda bo'lsanglar ham. Biz mana shu oyatni ta'vil qilinishligida hammamiz bir xilmiz. Hozir bizga savol berib, Allohni osmonda makoni bor, jihati bor, bizni qo'limizga o'xshagan qo'li bor, a'zolari bor, bizni qo'limizga o'xshagan emas, qo'li bori bizni qo'lga o'xshamaydi. Kabi qanaqadir kalomiy, falsafiy gaplar bilan islom ummatini boshini aylantirayotgan ham bu oyatni nima qiladi? Ta'vil qiladi. Va huwa ma'akum nima? Bi ilmihi. Ilmi bilan deydi. Qattan oldi buni. Oyatning siyoqidan oldi. Oyatning davomini o'qing. Va huwa ma'akum aynama kuntum wallohu bima ta'maluna basir. Oyatning siyoqida Alloh sizlar bilan birga qayerda bo'lsangiz ham, u sizlarni har qanday joyda ko'ruvchi, biluvchi zotdir. Bilish, ilm sifati oyatning siyoqida turibdi. Demak, u joyda taqdir qilishlikka eng muvofiq kalima Alloh ilmi bilan biz bilan birga, zoti bilan biz bilan birga desak, xululiy aqidasiga, kufr aqidasiga tushib qoladi odam. Wa huwa qohirun fawqa ibadi. Osmondaligiga dalil qilishyapti shuni. Alloh bandalari ustida favqo ibadi, bandalarini ustida qohir deyapti, to'g'rimi? Shuni nima deyapti? Osmonda, ya'ni zoti osmonda deyapti. Qani bittagi zoti degan kalimasi. U ham taqdir qilyapti, osmondaligi to'g'risida favqo favqiyat to'g'risida oyat turibdi. Oyatning siyoqiga ko'ra qohir kalimasi bor. Nimasi bilan Alloh taolo bandalardan ustun turadi desa, qahriyati bilan, kuchi bilan. Ularni bosib turadigan, ularni irodasida kuch, qudrat ma'nosida favqiyat zoti bilan yo'q. Nima uchun bularni qisqa eslab o'tyapmiz? Demak, Islom fiqhi. Bizga shunday ajoyib, bebaho, samarali narsa qoldirdiki, uni ushlagan davrlarimizda islom ummatining oldiga tushadigan boshqa hech kim qolgani yo'q. Mana bu samarani yo'qotganimizda boshlandi. Usmoniy xilofati madrasalarida 600 yil, 700 yil islom ummatini boshini birlashtirgan imperiya, to'g'rimi? Yaxshiligi bor, yomonligi bor, xatosi bor, savobi bor, uni alohida mavzu. Lekin islom ummatini birlashtira olgan katta jamiyat, katta imperiya, hech kim buni inkor qila olmaydi, tarixiy haqiqat. O'sha tarixiy haqiqatlarni islom imperiyasidagi kuch quvvat, ribotdagi odamlar yoki jihoddagi odamlarga suyanmagan edi. Usmoniy xilofati o'zining ichki sistemasidagi fiqhiga suyangan edi. O'zining usuliga suyangan edi. Har bitta maktabida, madrasasida asosan ikkita fan o'qitilardi. Boshqa fan keyin o'qitilardi. Birinchisi usuluddin, ikkinchisi usulul fiqhdi. Biz eslaymiz, es bitta juda yoshi, ya'ni oldingi siyosatni ko'rgan odamlar maxfiy shaklda islomni o'qitganda qisqa-qisqa matnlar o'qitilardi. Sizlarni esinglarga tushadi hozir aytsam. Usuluddin birodar, bir sakkizdir, ani bilmez kişi betemizdir. Yaş bolalarga o'qitilardi bu. Yaş bolalarga o'qitilardi. Usul bu. Usulni o'qitilgandan keyin har qanday matnni o'qigan odam chalg'ib ketmaydi. O'qiydi, usulga to'g'ri keladimi? Qabul qiladi. Usulga to'g'ri kelmaydimi? Biladiki, bu usul qoidada nimasidir bor buni. Mazhablar, asoslar shuni o'rtaga qo'ygan edi. O'rtaga qo'yib qo'yganligi uchun ulamolar islom ummatining birligini saqladi. 1740-yilda Gollandiyada sharqshunoslik institutlari ochildi. Sharqshunoslik degani mustashriklar. Yuqorida men sizlarga nomini aytgan ba'zi odamlar o'sha sharqshunoslik institutlarining ilk talabalari. Ular fanlarni o'qirgan, islom ummatining asl tarixini o'rganarkan, islom ummatidagi eng samarali, foydali narsani o'zlariga olib ketib, bizni millatni usuldan mahrum qilishlik uchun qo'lidan kelgan teoriyalarni
intrigalarni amalga oshirdi. Birinchi bo'lib Usmoniy xilofatining madrasalaridan usul fanini olib tashlashdi. Til o'rgatamiz, informatika o'rgatamiz, dunyoviy fan bilan diniy fanni qo'shib o'rgatamiz degan gaplar bilan islom ummatining aslini ushlab turgan narvonni olib qo'yishdi. Birinchi yo'qolgan narsa shu. Yo'qotilgan narsa shu, tarixiy fakt bu. Keyin nima bo'ldi? Keyin o'sha Jon Turklar, ittihodchilar, keyin Usmoniy xilofatni o'zining ichidan yoshlar chiqib olib, asl birlikni parchalashlik uchun Yevropaning bergan ta'limotiga amal qildi. Bugunga qadar o'shaning achchig'ini chekyapmiz. Biz siyosiy ma'noda Usmoniy xilofat qaytsin demaymiz. Ya'ni unaqa bizni siyosiy ma'noda iddaoimiz yo'q. Bizni iddaoimiz nima? Biz islom ummatini 600 yil Usmoniy xilofati usul bilan kelajak avlodga yetkazib bera oldi. O'sha Usmoniy xilofati o'zidan oldingilardan olgan edi uni. Undan oldingilar o'zidan oldingilardan olgan edi. U Rasulullohning asri saodatlariga borib taqalardi. O'sha narsani qaytadan jonlantirishlik zaruratini biz o'ylashimiz kerak, fikrlashimiz kerak. Har doim usulni asos ekanligini ko'rsatishimiz kerak. Dinga amal qilishlik, dinga amal qilishlik. Ulamoga ergashishlik zarurati bilan bo'ladi. Boshqa yo'l yo'q. Mazhabga ergash vojibmi? Dalil bormi deyapti bittasi. Bor dalil. Nima dalil? Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Biz Abu Hanifani ahli zikr deb tan oldikmi? Biz tan olmasak ham u kishi ahli zikr ekanligi sobitmi? Ularga ergashamiz. Qur'on vojib deyapti. Bu yerda shaxsning ahamiyati emas, ular qo'ygan madrasaning, maktabaning ahamiyati. Xo'p. Qisqaroq gaplar shulardan iborat edi. Yana gapirsak gap ko'p. Mavzuni ixota qilib, ozgina savol-javobga ham imkon bersak, mavzuga aloqador kimda savol bor? Qancha bor chiqishga? 1000. Otur oraya. Hozirda chiqyapman. Azon aytaylik. Sog' Samarqand deb shunda bemalol Hanafiy mazhabiga, yoki Shofiy mazhabiga, yoki Hanbali mazhabiga. Tuhmat toshini qo'rqmasdan aytyapti. Masalan, kecha bir ma'ruzasini eshitdim. Savol qo'yapti. Suyakni nima qilsa bo'ladi deyapti. Savol beradi. Unda aytyaptiki, suyakni aslida bu jinlarning taomi bo'ladi. Hadisdagi ma'lum narsalar aytyapti. Abu Hanifa aytgan deyapti, agar bitta o'lkadan hayvonlar olib kelyapsa, uni qiyin bo'lsa deyapti. Masalan, o'z yurtiga olib ketyapti. O'lja qilib, moli bor, demak, eshagi bor, oti bor. Shuni o'ldirib, olib ketishda qiynalsa, masalan, oldin daryo chiqib qolsa, tog' chiqib qolsa deyapti, hammasini o'ldirib, keyin yoqib olish kerak deyapti. Buni Abu Hanifa aytgan deyapti. Demak, Kitab-i Siyar'da keltirilgan deyapti. İmam Şafii aytyapti deyapti. Demak, bu narsani o'ldirmasdan qo'yib yuborish kerak. Chunki vaqti kelib unga yana o'lja bo'lishi mumkin. Shu sababdan qo'yish kerak deyapti. Masalan, temir aslahalarni ko'rinmaydigan joyga, demak, yashirib ko'mib ketish kerak deyapti. Uni o'shalar aytyapti-da. Abu Hanifa aytdi, Shofiy aytdi deyapti. Qarasam hozir bu usul qandaydir yahudiylarning tarbiyasiga o'xshayapti. Aja endi yahudiylar tarbiyasi deb yormaymiz-u. O'sha g'urur bor. Orqasida lekin to'g'ri o'sha gap. Yahudiy demaymiz-da, islom muxoliflarini shunga o'xshagan odamlarni qo'llab-quvvatlashligida manfaati bor. Manfaati bor. Nimaga? Islom ummatini hech qachon birlashtirmaydi shular. Shular Abu Hanifa undoq degan, Shofiy bundoq degan, menimcha rojih bu. Desa, 5-chi mazhab bu. Va sizga ham menimcha imkoniyatini beryapti. Menimcha qo'shtirnoq ichida. Siz ham menimcha deyavering. Chunki dalilga kirish kerak. Abu Hanifa ham xato qilishi mumkin. Shofiy ham xato qilishi mumkin. Xo'p.
Uşunaka Şafii ham hata kılışı mümkün, Abu Hanife ham hata kılışı mümkün degen. Doğru yap, ha doğru bu gap. Kullun yu'khadu kavluhu av yutrak illa sahibi hadihil kabr degen. İmam Malik. Hemen yapı alana diyem, taşala diyem. Ne ki bana bu kabrını, igesini yapı hemesi alana da değil gen. Doğru, o gap doğru manada. Lekin, zaruri cihattan, mana şu to'rtta mazhabning usuliga ergashishlikni vojib qilib qo'ydi ulamolar. Axtaru bid'a deyishdi alla mazhabiyani. Mazhabsizlikni, mazhabsizlik degani Shofiy bunday dedi, Malik bunday dedi, Ahmad bunday dedi. Abu Hanifa bunday dedi, rojihi bu deysa, mas be mazhablik shu. To'rtta mazhab o'zini yo'liga, meni gapim rojih. Yangi mazhab bu. Men bir gapni gapiraman, to'rttalasidan chiqib ketaveraman. Bu ham yangi mazhab. Yengiliga tatabbu'r ruxsatiga kiradi bu. Eng ruxsatlarni qidirib yashash. Bu bilan islom ummati hech qachon birlasha olmaydi. Birlasha olmaydi. O'zi to'rtta mazhabni ham tushunib olguncha tarix juda katta narsalarni boshdan o'tkazgan. To'rt mazhab masalasi juda ham boshida tanqidiy mavzu bo'lgan. Tanqidiy mavzu. Boshida juda katta hujum bo'lgan. Lekin qarasangiz bir asr o'tadi-da hujumlar hammasi barham topib yana Abu Hanifa davom etaveradilar. Yana hujumlar tugaydi, Imom Shofiy yana o'z mazhabida davom etaveradi. Mazhablar ichidagi o'zaro bir-birlariga muxolif gapni gapirishligi ular shaxsga muqallid qilmayotganligini bildiradi. Ta'assub qilmayotganligini bildiradi. Lekin aytadiki, Halil aytadiki, men Maliki mazhabidaman deydi. Ba'zi qarashlari Imom Malikka muxolif bo'lsa ham usulda, ya'ni usulda bunga ergashmaslikning iloji yo'q, bilgan bular hammasi. Imom Navaviy juda katta olim. O'sha salohiyati bilan menimcha shu deb ketsa bo'lardi u kishi. Nima dedi? Shofiy dedi. Ibn Hajar Asqaloniy Shofiy bo'ldi. Mazhab ushladi, mazhab. Suyuti Shofiy bo'ldi. Burxoniddin Marg'iloniy Shofiy bo'ldi. Alauddin Kosoniy Hanafi bo'ldi bular, ya'ni oxirgi ikkitalari. Hanafiylar bo'ldi. Katta olimlar qaysidir mazhabga ergashdi. Abu Hamid al-G'azoliy ijtihodi mutlaq da'vo qilgan. Lekin oxiri aytdiki, Shofiydan boshqa yo'li yo'q menga dedi. Bu zarurat yuzasidan muhim edi. Agar bugun o'sha siz nomini zikr qilgan birodarlarimiz o'rtaga qo'yayotgan taktikani hammaning qo'liga berib yorsak, hech narsa, birinchi o'rinda mazhab qolmaydi, ikkinchi o'rinda din qolmaydi. Lekin birinchi odamlarga kelib, mana bu payg'ambar alayhisalom bunday dedilar, lekin bu marjuh desa hech kim qabul qilmaydi bu gapni. Sen nima deyapsan deydi, Rasulullohning gaplari marjuh bo'ladimi deydi. Yoqasidan ushlaysiz, kerak bo'lsa janjallashasiz, to'g'rimi? Lekin bu gapga oboradigan gap birinchi ulamolarni marjuhga chiqarish. Ulamolar marjuhga chiqqandan keyin, ular yengil oson bo'lgandan keyin ikkinchi etap sunnat inkorchiligi boshlaydi. Payg'ambar alayhissalom gapiraveradilar, u kishi ham inson, Qur'onda oyat bor, qul innama ana bashar. Ya'ni misluku. Sizlarga o'xshagan odam, Qur'onda turibdi oyat deydi. Payg'ambar ham bir gap gapirib xato qilishi mumkin. Qattan aytyapsan, "O, xurmoni changlatishda xato qilganlar u." Ko'ryapsizmi usullarni? Boshida payg'ambar haqida bu gap gapirsa qabul qilmaydi, lekin boshida mazhablar haqida boshlanadi, ulamolar haqida. Abu Hanifa undoq, Imom Shofiy bundoq deydi. Abu Hanifa, Imom Shofiy payg'ambarni maqomida emasda, lekin merosxo'ri. Merosxo'ri. Merosxo'ri payg'ambarlar meros qoldiradi. Ular ilm qoldiradi, ular olimlar. Buni islom ummati maydonda ularga bo'lingan hujumlarning oqibatida isbotladi. Butun ummat bil ittifoq to'rtta mazhabni islom ummatining fiqhining mazhablari dedi. Keyinchalik aqidada ixtiloflar, janjallar chiqqanda ikkita mazhab maydonga chiqib ular bilan urushdi. Asl mobaynida janjal to'polonlarining ichida ikkita mazhab qoldi maydonda. Kim edi bular? Maturidiy, Ash'ariylar qoldi. Boshqa hech kim maydonda turib bera olgani yo'q. Endi qarang. Ana qani. O'sha odamlarning makkorligini qarang. Nimaga endi Maturidiy fiqhda Hanafi, fiqhda Hanafi, aqidada ham Hanafi bo'lsak bo'lmaydimi? Ha,
Axir biz aqidada hanafiymiz. Abu Hanifani, Abu Hanifani aqida matnini sharhini qilib Imom Maturidiy bo'lgan. Imom Maturidiy Abu Hanifadan yarim chiziq tashqariga chiqmagan. Ba'zi lafziy masalalarda o'zining fikrini aytgan. Qabul bo'lsa eyvalloh, bo'lmasa Hanafi mazhabi bo'lgan. Sanadi bor, sanat. Tirik odamlari bor o'zining hayotida. Imom Maturidiy aqida fanini, ilmini kimdan olgan? Muhammad ibn Muqotildan olgan. Muhammad ibn Muqotil Imom Maturidiyning 100-100 olgan ustozi. Dars olgan. Muhammad ibn Muqotil Kufada yashagan bir muddat. Kufada Imom Muhammaddan dars olgan. To'g'ridan to'g'ri. Imom Muhammad kimni shogirdi? Abu Hanifani shogirdi. Bitta san'at bilan, ikkita san'at bilan Abu Hanifaga chiqyapti. Imom Maturidiy san'atda Abu Hanifa. Maydonda bular qoldi. Qola bildi. Shuning uchun ummat aytdiki, endi bo'ldi deyshti. Haligi ijtihod eshiklari yopildi degan gap bor-ku, mana shunga oid. Endi bo'ldi deyshti. Yangi ijtihodiy eshiklarni ochmanglar. Yangi masalalarda ijtihodiy eshiklarni bizga ochib bergan ulamolar, salaf ulamolarning usuli bilan javob beramiz deyshti. Shu islom ummatini asrab qoldi. Hali aytdim, 600 yil Usmoniy xilofatining fiqhda mazhabi demaydi. Hanafi edi. Aqidada mazhabi demaydi. Maturidiy edi. O'sha fiqh bilan aqidadagi usulni maktab, madrasalar hammasi zaruriy jihatda o'qitilardi. Zaruriy fan edi bu. Nimaga? Ideologik maydonni ushlab qolish uchun. O'sha mustashriqlar chiqib, islom ummatining ichidagi shunaqa ixtiloflarni tarqata bilgandan keyin kuch yo'qoldi. Parchalab tashlashdi. Saud oilasi Muhammad ibn Abdul Vahhobning ideologiyasi bilan davlat qurishlikni taklif qildi. Yevropa buni qabul qildi. Ularni qo'llab-quvvatladi. Usmoniy xilofatiga qarshi bog'iylik, xavorijiylik sifatini qabul qilib bo'lsa ham parchalashdi. Angliya hujum qilgan paytida hech kim yordamga kelmadi. Hech kim. O'ziga qolib ketdi. Ideologiya shu edi. Maqsad shu edi va amalga oshirishdi. Hozir ham o'sha amalga oshgan tarixiy bo'lgan xiyonatni davom ettirishyapti. O'sha gapni gapirayotganlar o'sha bog'iylik fikri bilan dunyoga kelgan tushunchalar. Ko'tarib yurishdi shuni. Ko'zlariga chiroyli ko'rinyapti. Biz bir narsa demaymiz-da, har kim o'zining didiga ko'ra sevgili tanlaydi. Gap yo'q, lekin biz uni sevishga majbur emasmiz. To'g'rimi? Bizning o'zimizni sevgilimiz bor. Payg'ambar alayhissalotu vassalom bor. U zotning madrasalarini maydonga qo'ygan katta maktabi bor. Bu usuldan voz kechib bo'lmaydi. E'tibor bering o'sha joyda. E'tibor bering. Imom Shofiy bunday dedilar, Abu Hanifa bunday dedilar. Chiroyli gap. Rahimahulloh, sizlar gapiriladi. Yaxshi. Nimaga? Chunki tashqaridagi odam uni haqorat qilsa qabul qilmaydi. Sizlar gapiradi, bular marjuh. To'g'risi menimcha mana bu deydi. O'sha menimcha mana bu o'sha aytayotgan odamni mazhabi. E'tibor bering, bu bechorani hech qachon marjuh gap yo'q, hammasi rojih. Bu nima desa rojih bo'laveradi go'yo. To'rtta mazhabdan xohlagani marjuh bo'laveradi, bu tanlagan rojih bo'laverar ekan. Ha, bu bilan islom ummatini parchalashdan boshqa narsa yo'q. Islom ummati bunaqa o'rinlarda o'zining mazhabida mahkam yopishishlik bilan birlikni saqlab qo'ygan. Biz Shofiylarni adashgan deymizmi? Yo'q. Malikilarni adashgan deymizmi? Yo'q. Hanbaliylarni adashgan demaymiz. Demaymiz. Buni qadimda johillar to mazhab yig'lashib ummat qabul qilgunga qadar bo'lgan. Masalan, Misrda 4 ta mihrob qilib qo'yib, peshin namozi 4 marta o'qilgan. Shofiylar kelib namoz o'qisa, hanbaliylar devorga suyanib qarab o'tirishgan, iqtido qilishmagan. Ma'lum bir shunaqa period, bosqich o'tgan. Tushunib olgunga qadar hamma usulni qilib ko'rishgan, oxiri shu 4 ta mazhabni bir-birini qabul qilishligi, ulamolar tepasida gap yo'q, jaholat keyinchalik bo'lgan bu. Va u narsalar barham topib, hozirgi kunda hammamiz yaxshi bilamiz. Dunyoni qaysi burchagida bo'lishdan qat'i nazar, hamma o'zining mazhabiga amal qilsin. Amal qilaversin. Bir-birini ta'na qilmasin. Har mazhabning o'zining ijtihodi bor, lekin Hanafiylarning ichida yurib,
Şafiilerde şuna ki gebbar eken de paypaka mahsart etken adamın delili yok. Yolgan gel. Havai nefs onun mezhebi. Delil yok. Şafiilerde paypaka mahsart etmiş yok. Hanefilerde, Hanbelilerde, Malikilerde paypaka mahsart etmiş yok. Harazm'da çorap deydi. Çorap, cavrap şu. Çorap. O kadın zamanlarda bugün. Bu domlalardan bilse gerek. O kalın bugün o. Başlayın. Özümüz ne? Yani özümüz işlep çıkan çorap. Başka neresiydi o? Doğru mu? Doğru. Uşanın lügatını bugünkü kündeki benim neylan paypaklığı işlet var oldu. Demek ki ayaklı kiyilerden neresi bu geldiği için. Lekin fikri istilahı da bu umas ne? Bugün bitti yenge nam çıksa bu uşa deyip amal kıp kirsek bu arada mı? Bu miydi de? Bu miydi? Uşan için mezhepler doğrusu da buna kadar yengil teklik kastan kılınadı. Halbuki usulünü isten çıkarmasılık gerek. Doğrudan doğru Kur'an'a hücum kısa hiç kim kabul kımıydı. Doğrudan doğru hadiske hücum kısa kabul kımıydı. Birinci etap ulamalarına hücum kılınadı. Ulamalar racık marcukka acizatılgenden ki ikinci etapta ikinci B plan işe düşerdi. B planda sünnetini inkar kılıçlık. Cemaası ta yartırdı hazır. Hazır mezheplerini yok çıkabilirsin. Bu da Kur'an sünnetki amel kılavurin İslam ümmeti demeydi muhalifet. Bir planda ne var? Hadislerim şu marcuk haken de. Ne var ki? Bana Kur'an'da şuna kekildi ki. Bana bu hadis Kur'an'ın ayetlerine muhalif o. Doğru mu? Kur'an'ın muhalif. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın aldılarına bir adam geldi. Aytti ki, beni anlam dedi. Cahiliyet peyti de dedi. Ozi juda yaxshi axloqli ayol edi. Lekin odamlarni qizlarini ko'mib beradigan firmada ishlardi. Masalan, soddalik qilib aytayapman. Ko'mish odati bo'lgan u, ha? Qiz farzandni ko'mish. Ba'zi otalar, onalar ko'mamas ekanda, lekin nomus bor, ko'chaga chiqib yuzi qorayib ketyapti. Nima qilamiz desa, firma bor. Topshiradi, u firmada olib ko'mib yuboradi. Mulayka degan xotin uşa hatın, uşa firmada işlerdi. Degende Peygamber aleyhisselam ettiler ki el-va-idatu vel-mev-udatu finnar. İmam Bukhari'de rivayet, sahih rivayet. Karen yendi. Va-ide kim? Kumbiruçu. Mev-ude? Kumilgen. Kumduruçu ve kumilgen cehennemde dediler. Kur'an-ı Kerim'de وَإِذَا الْمَوْعُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ Kaçan ki mev'udadan soralsa, neme günahı bilen kömüldü bu değilse, günahı yok, bole, cehennem git adamı. Ben sizge ikinci bir plan ne ediyip ben? Hadisler, hadir hücumge uçuramayı, mezheplerini, fikhleri, düşünceleri hücumge uçurayıptı da, bunu himaye kılmasak, ikinci planda hadislerge hücum var. Tayyar tuttu bunlar. Ne de cevap veremiz? Mantiki mi mantiki? Hadis sahih Bukhari'de. Bukhari'ye tane başlandı indi. Fukahalarına hücum kılıp racık marcıkı çıkardı da Bukhari'ye özde kuvagen bunu. Yok ki hakikatte peygamber ayetkarlığını ispatla bir deyiler. Demek peygamberini yapı Kur'an'a doğru kimi yap diyor. Doğru mu? Doğru. Ne de gene bu? Mev'ude Kur'an-ı Kerim'de ve izel mev'udetu su'ilet bi eyyiden bin kutilet. Kaysi günahı ge bu kumuldu bu kız. Trikleyin kumulgen kız. Kaysi günahı ge kumuldu. Günahı yok ona. Kanaka cehennemde buluşu mümkün. Peygamber aleyhissalatu vesselam el va'idetu vel mev'udetu finnar diyebdiler. Cehennemde diyebdiler. İlk kelesi. Kanaka düşündüremiz. Kur'an'a muvafık geliş gerek ediyor. Dese unge inşallah Rabbil Alemin. Düşündüremiz. Yani bunu hiç kanday Kur'an'a muhalif cayı yok. Kur'an bunu tasdikleydi bu gapni. Birinci cevap. Birinci cevap. Bu cahideki mev'ude has. Soraluvchi. Soraluvchining sorayotgan mev'udasi haqida gap ketyapti. Meni deyapti, ammam falonchi odamni qizini ko'mgan edi. Ko'muvchi firmada ishlardi, o'sha qizni ko'mgan. Lekin o'zi yaxshi odam deganda ko'mgan ham ko'mdirgan ham jahannamda dedilar. Ana u bolani o'sha bolaga xos bo'lgan hukmni Rasululloh aytayaptilar. Xos u, hammaga xos emas u. Nimaga? Aliflom bilan kelyapti. Aliflom ikki xil ma'noni beradi. Bittasi
ahdni bildiradi. Ahd. Va idal ya'ni al-vaidatu val-mavudatu al-filon bilan. Aynan o'sha so'ralinayotgan ko'milgan bola haqida. Qur'onda bunga muvofiq gap bormi? Borgan bor. Qayerda bor? Kahf surasida bor. Kahf surasida Musa alayhissalom Xizr alayhissalotu vasallam bilan ketayotdi. Bir g'ulomni ko'rib qolishdi, kichkina go'dakni. Shunda nima bo'ldi? Xizr alayhissalotu vasallam haligi bolani borib o'ldirdilar. Ha? Va ammal g'ulamu fakana abawahu mu'minayn fakhashina an yarhaquhuma tughyana wa kufra. فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. Mana shu oyat hadisga muvofiqmi? O'sha bolani kelajakda tug'yonga ketishligi, ota-onasini ya'ni isyon qilib, kufr keltirib, ota-onasiga zulm qilishligini Alloh bilgani uchun yoshligidayoq uni Xizr alayhissalomga bildirdi. U kishi qatl qildilar. Xizr alayhissalom afzalmi, Rasululloh afzalmi? Rasulullah afzal. Bir payg'ambarga bir inson haqida Alloh taolo vahiy qilishligi uning holatini bildirishi mumkin. Hamma mavuda haqida gap ketayotgani yo'q, aynan u haqida gap ketyapti. To'g'ri keldimi? To'g'ri keldi. Biz mana bu xatarli hujumdan oldin bizni ichimizda yurgan mazhab, mazhab marjuh deyotgan odamlarga xitob qilyapmiz. Ko'zingni och. Bu holatda to'xtamaydi. Agar keyinchalik B plandan keyin C plani bor bularni. Hadislarni ham marju qilib olgandan keyin aytadiki, "Do'stim" deydi. "Sen shu Qur'onga ishonyapsanmi?" deydi. Qur'onga? Ha? Qur'onda qancha insonning aqliga to'g'ri kelmaydigan gaplar bor. Qaysi gap? Nechta sanab beray sizlarga? Iqtarabatis sa'atu va shaqqal qamar. Oy yorildi deyapti. Qani yorilgani ko'rsat deyapti. Ana ilmiy fanda undoq bo'ldi, bunda bo'ldi. Ko'rdingmi Qur'oning xato? C plan bu. Biz B C planlarni ko'rib turganimiz uchun anu A planga xizmat qilayotgan o'sha siz nomini zikr qilgan odamlarga aytyapmiz. Ko'zingizni ochinglar. O'zimiz o'tirgan shohni kesyapsizlar. Biz o'tiribmiz o'sha shohda. Abu Hanifa marjuh bo'lsa, dinimiz marjuh degani bu. Ya'ni Abu Hanifa dinmasda, lekin o'shalar roviylar. O'shalar roviylar, o'shalar bizga keltirdi hadisni, yetkazdi. Tushunarlimi? Bog'layman aytgan masalalar. Xo'p. Yaqinda internetdan eshitib qoldim. Yozilayapti-da. Abror Muxtor bilan Abdulloh domla eshitsin. Vahobiylar kimligini deb turib, Alloh rahmatiga olsin, Aloviddin Mansur hazratlarining gapini qo'yayapti. U yerda Aloviddin hazratlariga o'sha masjidda savol berilyapti, u aytayapti, "Bu yerda savol siyoq chiqib ketdi." Bunga javob berib o'tamiz deb turib aytayaptilarki, bu Muhammad ibn Abdulvahob bir adashgan odam emas, balki u o'sha paytda odamlar qabrlarga sig'inib ketganligi uchun kelinglar bir qabrlarga sig'inmaylik, o'sha payg'ambar alayhissalomni davridagi shariatga bo'ysunib yashaylik deb olib chiqqan shu fikrda deyaptilar. Mavodo siz eshitgan bo'lsangiz. Eshitdik, bunga biroz qisqaroq javob berdik. Hozir yaxshi, rahmat, alohida savol berdingiz. Shu bilan bu ham javoblanib qoladi. Aloviddin Mansur rahimahulloh, Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh, o'sha zamonaning eng katta allomalarining hammasi bu fikrda yakdil edi. Qachongacha? Toki o'shalarning fikrlari bizni ichimizga kirib, ichimizni parchalagunga qadar. Dastlab bu urinish siyosiy edi. Mustaqil bo'lgan yil davridayoq "Sen vahobiysan, sen undaysan, sen bundaysan" degan gaplarni siyosiy ma'noda siyosatchilar kiritgan. Dunyo siyosatchilari. O'zbekiston yangi ochilayotgan, SSR parchalangan payt islom ummatini parchalashlik uchun bunga o'xshagan fikrlarni har kim o'zi tiqishtirishni boshlagan edi. Shunda 90 yoki 91 yilda sulh bo'lgan. Ko'rgansizlar sulhni? Hazrat o'rtada turib, ikki tomondagi odamlarni birlashtirib gapirganlar. Bir soatga yaqin suhbatlari bor. Shuni eshiting. Bizni ichimizda unaqa gap yo'q deganlar. Bizda unaqa vahobiy degan gap yo'q deganlar. Unaqa gap yo'q. Hazrat ham aytgan bu gapni. Nimaga? O'sha paytda yo'q edi rosta. Faqat musulmonlarni parchalash uchun "sen usan, sen busan" deyotgan gap tarqayotdi. Muhammad ibn Abdul Vahhab siyosiy ma'noda Saudiyaning ideologik rahbari. O'sha fikr bilan Saudiya. Biz yangi mustaqil bo'lganmiz, Saudiya bilan aloqa qilib turibmiz. Prezident birinchi Saudiyaga borgan, to'g'rimi?
Başka davlatlar içinde birinci Arap memleketleri borgen. O avvalgi prezident. O siyasi alaka kıptırılgen pay. Uşa alaka boptırgen payti de siyasi ideologiyasını taşkıl kıyan odam hakkıda Müslüman odam yani diplomatik muamele kıladı. Diplomatik muamele. Menem, yani yanıp teke payetip koyayım. Ben hiç kaçan sana Vahabi sendip tanıkım egen ben. Uşa selafilik, Vahabilik düşüncesini özleri fakirlenip eğitip keyin tağaraları teşik çıkıp kagerliği uçun teşikini belkitiş uçun kılı yaptı bu işini bunlar. Özleri teşik tağarada oturuptu. Lekin ben hiç kim desem Vahabi sen demeyim ben. Her daim Muhammed ibn Abdülvahhab desem Rahimahullah deyim ben. Ben hemen Abud Karaken'i hürmet kılamam, Abdülvahhab Karaken'i hürmet kılamam. Bu teşik tağaralarının bilmeyen derslerini bilemem ben. Abdülvahhab Karaken'i Andijan'daki cami-i masjidki kim hap giyen onu yiyen bilemem. Rahmetullah Allah'ıma kandayı zat bugün onu yiyen yakışı bilemem. Trik adamlar var, ben beni yapımı tasdikleyin hazır. Trik adamlar var, onlar bilen kuruşu birliği yürüyen adamlar. Doğru siyasi manada hataları bugün. Masum adamlarımız, hemen de var hata. Lekin Alauddin Mansur Rahimahullah'ın gapi hali yok idi. Oy, gapirmelerin bu gapini. Kırgızmelerin degen öyle. Nimaga? Nimaga endi bunu bular ko'tarib qoldi? Çünkü ularning o'sha noto'g'ri işleri fosh bo'lishligida quyoshdek ravshan bo'lib ketdi. Hamma bilib oldi deyarli. 99% odam bularni o'ta mutaassib, o'ta nomard dindan faqat shaxsiy manfaati uchun foydalanadigan odamligini bilib qoldi. Mana shu montajni tarqatayotganlarni. Shuning uchun qo'lidan kelgancha uni bunga, buni unga chaqirib yuribdi. O'zida yo'q. Endi Alauddin Mansur rahimahullohni keyingi gaplarini ham qo'ysin. Mazhab yo'q deganlar jinni unga ergashayotganlar 2 marta jinni degan suhbat ham turibdi. Nimaga avvalgi gapini qo'yib turib, go'yo bizni sal hamdan vahobiysan degandek odamlarga gap tarqatib, men vahobiysan san deb ta'na qilmayman hech kimni. Muhammad ibn Abdulvahobni qayerda tug'ilib, qayerda dunyodan o'tganligini, nima fikrlar bilan yurganligini har qanaqa odam bilan gaplashaman. Muhammad ibn Abdulvahobni hamma kitobini o'qiganman, hammasini. O'sha g'oya, ideologiya bilan kelgan odam bilan gaplashaman, Luboya bilan. Muhammad ibn Abdulvahhab dini tushunchalardan siyosat yasagan odam. Hozir bor bu davlat. Davom etyapti. O'sha da'voshi bo'lgan u tomondan qarasangiz, qabrga sig'inmaylik, Allohga sig'inaylik deyilgan. Ha, biz qabrga sig'inmaymiz biz ham. Allohga sig'inish tarafdorimiz. Bizda bu muammo bormi? Bor. Ziyoratgohlarda qabrga sig'inayotganlar bor. Bu bizni ham tashvishga solyapti. Biz ularni ogohlantirdik. Hamma imom bunga harakat qilyapti. Hamma imom o'sha joyga bittadan tushuntiradigan odamni qo'yib qo'yapti, to'g'rimi? Ayniqsa mana Xorazm, Qoraqalpoq, ularda ko'p ziyoratchilar. Bularga ertaga kech tushuntirib o'tirishibdi. To'g'rimi? Qabrga sig'inma deyilyapti, boshqa narsa qilinyapti. Lekin o'sha bilan tugamaganda Muhammad ibn Abdulvahhab rahimahullohning da'volari qabr ziyoratini ham shirkka chiqarib yuborgan. Umumiylashtirib yuborilgan. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning qabrlariga ziyoratni ham taqiqlangan. Taqiqlab tashlangan. Ha, o ideologik ma'noda alohida mavzusini qilyapmiz, lekin Alauddin Mansur rahimahulloh aynan hizbiylarni haqida gapirganlarida islom dushmanlari hammasi bir safga yig'ilib islomga hujum qilsa hizbiylar yetkazgan zararını yetkaza almaydı degan. Hizbiylar haqida. Salafiylar haqida mazhabni inkor qilgan odam jinni degan, Abu Hanifaga hadis yetib bormaydi degan odam bu jinni degan, unga ergashayotgan odam 2 marta jinni degan. Oxirgi umrlardagi gaplari. Siz va bizga hozir montaj qilib qo'yayotgan suhbatlarida hali soqollari oqarmagan edi. Oxirgi suhbatlarda soqollari oqarib aytdilar, bular dedilar, eng katta xatarli ishni qildilar. Ummatni parchaladilar. Parchalashda davom etyaptilar. Nimaga masjidlarda salafiy yaqinlasha olmagan oxirgi umrini oxirigacha? Mana bu odamlarning nomardliklariga dalolat bu. Suriyada janjal bo'lyapti. Turkiyada bir bola o'tirib olib,
Ramazon butini Dajjaldan, munofiqdan, fosiqdan olib fosiqqa solyapti. Bir savol beryapti radioda bittasi Ramazon buti rahimahullohga. Aytayaptiki, men deyapti erim bilan ayol kishi. Erim bilan birga bo'lgan paytimda xayolimga har xil turli fikrlar keladi. Shuni deyapti, anaqa qila olmayman, gunohkor bo'lamanmi deb savol beryapti. Desa Ramazon buti aytayaptilarki, qalbga kelgan narsaga banda nima emas? Mas'ul emas. Faqat uni gapirmasligi kerak, unga ko'ra amal qilmaslik kerak. Deyaptilar. Shu gapni shunda ko'chirib olib, mana bu dajjal, mana bu munofiq, ayol kishiga eri bilan birga yotgan paytida Schwarzenegger niyat qilsa ham bo'laveradi, deyapti, deyapti. Buti unaqa deyotganlari yo'q. Shu gap tarqatishyapti, turibdi, hozir ham tarqatishyapti. Men 3-4 marta raddiyasini berib qo'yganman. Sal sovib turibdi. Ozgina vaqt o'tsa ham chiqarishadi. Eskirsa chiqarishaveradi. Ha, bu joyda dushmanning qo'li bor demak. O'sha videoni tarqatayotganlar yo aniq islom dushmanlari yoki islom dushmanlarining yuvindisini ichib yurgan ichimizdagi o'zi fahmi farosati yetmagan bolalar. Nima qilyotganini bilmaydi ular. Keyin ozgina fursat o'tgandan keyin o'sha Ramazon Buti rahimahullohni ayblash uchun Yusuf Qardoviy rahimahullohni fikrlarini tarqatishdi. Haligi bolaning gapini quvvatlashlari kerak. Siyosiy bola u. O'tirgan joyi ma'lum, qilayotgan harakati ma'lum, Suriyaga nima aloqasi bor uni? Suriyada urush bo'lmasin deb turgan odamni tanqid qilyapti. Ya'ni urush qilmoqchi, urushga fatvo qilmoqchi, qurol ko'tarib borgan odamlarni Suriyaga yo'naltirayotgan bola. Oxiri o'zini ham otib ketishdi o'sha bola. Qarang, o'sha yerdagi usul. Bu xuddi shu usul. Keyin Yusuf Qardoviy bilan Ramazon Buti o'rtalarida siyosiy qarash bor. Tengdoshlarning siyosiy qarashlari bir-birlariga o'tmaydi. Ramazon Buti vatanda qolgan, bu kishi vatandan quvilgan odam. Ikkitasining siyosiy ikki xil qarash bo'lishi tabiiy u. U dinmas u qarashlar, ular siyosiy qarashlar. Yusuf Qardoviyni Ramazon Butiyga aytgan qarshi gaplarini olib foydalanishdi. Mana Yusuf Qardoviy shayx rahimahulloh qani nima deysanlar qilib. Buti haqlari deb yaxshi gapini gapirib yurgandik o'sha paytda bizga tashlashdi. Mana nima deysizlar bunga deb. Ozgina o'tgandan keyin IŞİD haqida Qardoviyni ana 100 qancha ham ulamolar kengashining tasdiqi xatlari kelgandan keyin Yusuf Qardoviyni Dajjaldan olib fosiqqa chiqarishdi. O'shalar endi kimni gapi bilan? Kimni gapi bilan? Sudayshni gapi bilan. Sudaysh bir joyda Yusuf Qardoviy haqida gapirganda, undoqsan, mundoqsan deb. Mana ko'rdinglarmi? Mana Sudaysh shayx, Makkaning qorisi, anaqa, mana rosa maqtashib, mana ko'rdinglarmi? Mana biz Yusuf Qardoviyni Dajjal deyatuvdik-ku, mana to'g'ri deyapti. Ozgina o'tgandan keyin Sudayshni ham la'natlashdi. Amerikaning muhofizi bu, anaqa saroy mullasi qilib. Yani bularda subut yo'q. Biz o'sha boshida aytgan gapimizda turibmiz. Ha, o'sha gap bor edi. Biz ham aytamiz, hozir ham aytamiz. Ha, musulmon bo'lgan. Lekin kitoblarda ochiq-oydin turibdi, xavorijilik qilganligi. O'zining davridagi sistemaga, islomiy sistemaga qarshi chiqqanligi ma'lum. Uni hamma gapini olib bo'pti. Men roziman. Men hech kimni vahobiy demayman. Men shu bugundan keyin, bundan keyin sen vahobiysan demayman. Shu kungacha ham demaganman-da. Bundan keyin ham demayman, va'da beraman. Bo'pti, vahobiylar zo'r odamlar, zo'r. Qolgan gaplarini ol. Ol qolgan gaplarini. Mazhabni inkor qilayotgan, Abu Hanifaga hadis yetib bormagan degan odamlarni jinni ekanligini chiqib aytsan ham, ayta olmaydi. Maqsad samimiy emas. Maqsad dinga to'g'ri ma'noda amal qilish emas. Maqsad uni bunga, buni unga urushtirib, o'zining siyosiy maqsadlarini amalga oshirish. Boshqa yo'l tanlashmagan. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين ومن دعوه احسن الله اكبر Allah. Rahmat, sağ olun.